mijozimizni zakazlari bo'yicha 7 ta shunaqa vileda shobramizni olib kelib berdi. Hozir chiqarib olishimiz kerak. Har bittasini ochib tekshirib jo'natamiz. Xo'p, birinchidan boshlaymiz. Biz har doim mana shunaqa ochib tekshirib jo'natamiz. Ichida bitta dona nasatkasi bo'ladi. O'zini chelagi, pedalli. Mana shu ochganingizda korobkasida instruksiyasi bo'ladi. Mana sentrifugasi bo'ladi. O'zini o'zi siqib beradigan bo'ladi. Mana shuni bosganda oyoq bilan bosasiz, o'zi siqib beradi. Hop, nasatkasi ichida butun mikrofibradan bo'ladi. Zo'r suv shimadi, dog' qoldirmaydigan bo'ladi. Shuni nasatkani bosib, taqib, yuvib, chayib, maksimal 5 litr vaqt atmetikasi bor. 5 litrdan ko'payib ketsa, suvning urug'ini ko'tarilib ketadi. Chaygan suvingiz yana o'ziga tegadi. Ya'ni kir qolib turadi. Komplektida mana shunaqa ruchkasi bo'ladi. Bir-biriga tiqib uzaytiriladigan ruchka bo'ladi. Shobramiz Italiyada ishlab chiqariladi. Brendi Germaniya brendi Vileda bo'ladi. Buni mahsuloti juda ham ko'p. Biz endi mana shuni obzor qilyapmiz, chelagini o'zini.